Hadisi shariflarda kelgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning nasihatlaridagi fazlu qiroati surati takathur inda nawm debdilar. Alhakumut takathur surasini uxlaydigan vaqtida o'qiydigan insonga beriladigan fazilat, savob. Qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: Ja'ani Jibril alayhissalam faqal bashir ummataka bi fazoili alhakumut takathur. ما من أحد من أمتك يقرأها بنية صادقة عند موضعه إلا كتب له 70,000 حسنة ومحى عنه 70,000 سيئة ورفع له 70,000 درجة وشفع في أهل بيته وجيرانه ومعارفه وكفاه الله شر منكر ونكير. Meni huzurimga birodarim Jibril alayhissalom keldilar, deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Aytdilarki: ey Muhammad alayhissalom, ummatingizga Alhakumut takathur surasini fazilatini, xush xabarini bering. Ummatingizdan qaysi bir ummat yaxshi niyat bilan o'zini kechqurun yotadigan joyiga borgan vaqtida shu surani, Alhakumut takathur surasini bir marotaba o'qisa, u banda uchun 70,000 dona savob yoziladi, dedilar. Alhakumut takathur 8 oyatda o'zi. Shuni o'qib qo'ysa, insonga 70,000 ta savob yoziladi. 70,000 ta gunohi to'kiladi. 70,000 darajasi ko'tariladi. Xonadon ahlidan, oilasidan, qo'shnilaridan, yaqinlaridan, tanishlaridan u qiyomatda shafoat qiladi u odam. Va munkar nakirni yomonligidan Alloh unga kifoya qiladi degan ekan. Astag'uzu billah. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله. Mashoyat. Qisqa fazilati shunaqa ekan. Vatandoshimiz faqih Abul Aziz Samarqandiy rahmatullohi alayh Bahrul Ulum tafsirida shu oyatda tafsirida aytibdilarki, agar har kuni odam shu surani bitta o'qib qo'yayotgan bo'lsa, Alloh jalla va ala qiyomat kuni bandasiga bergan ne'matlaridan hisob kitob qilib so'ramaydi, debdilar. Oyatni oxirgisida summa latus'alunna yawma idin 'anin na'im ma'nosi shu ekanda, qiyomat kunida Alloh bergan ne'matlardan sizlar so'ralarsizlar hamanglar. Nima ne'mat bergan Xudo? Boylik, ilm, yaxshilik, imkoniyat. Xudo shunaqa imkoniyatlarni bandasiga bergan bo'lsa-yu, shu imkoniyatdan foydalanib Xudo aytgandek qilolmagan bo'lsa, Alhakumut takathurni o'qib qo'yayotgan bo'lsa, Alloh u bandasidan shu ne'mat haqida so'ramaydi, deganlar. Alloh o'zi oson va yengil qilsin hammamizga ham.